Zakazga tovuqxona bitdi. Bet jo'jalarga. Bu yerda patnizi turadi. Haligi axlatiga. 3 etaj. Mana shunday. Bu yonida jo'jalar bo'ladi. 1,5 ga 50 jo'jaxonasi. Endi bag'i tovuqlarga. Oldi bilan bir yoni setka. Qolgan joyi USB panel. U eshigi. Uni tug'ruqxonasi. Tuxum tug'adigan joyi. Tug'ruqxonasi. Tepadan ochib olinaveradi tuxumi. Tagida g'ildiraklari bor. Kraska sepgan tepaga ko'tarib qo'ydim. Taxta qo'yib.